Barchaga assalomu alaykum. Demak, bugungi darsimizda sizlar bilan ZBrushda amaliy qismida personajni byust qismini yasashni o'rganamiz. Umumiy olganda, jonli qahramonlarni qanaqa yo'llarni yasasa bo'ladi? Jonli qahramonning 3 ta yo'li mavjud yasalishini. Birinchi yo'li bu oddiy sferadan olib yasash. Buni o'tgan dars ko'rsatib o'tdim. Mahluqot yasalishida ikkinchi uslub bu Z-sfera deb nomlangan dasturda, ya'ni funksiyada yazsa bo'ladi. Uning uchun mana bu yerda o'ng tomonda S-tool tugmani ustiga bosasizlar va bu yerda Z-sferani tanlab olamiz. Z-sferani tanlagandan keyin faqatgina o'rtaga bosib turib, mishkani chap tugmasida tortasizlar va T tugmasini bosasizlar. Agar shu joyda sizda bosilmasa yoki yana qanaqadir xatolar yuz bersa, mana misol uchun T ni bosolmadim. Bosildi, lekin mana bunaqangi tarzda tizmani hosil bo'ldi. Ctrl-ni eslatib o'taman. Tozalab olish uchun. Endi Z-sferani tizib oldik. Bu oddiy sferani nima farqli tomoni bor degan savol bo'lishi mumkin. X tugmasini shu joyda bosamiz, bu simetriyani yo'qadi. Va simetriyani yo'qolgandan keyin obligatoriy tekshirib o'tiringiz, sizda draw mode yo'qligida, ya'ni tizma tizish imkoni yo'qligida. Bosib turib, prosta shuni ustiga tortamiz va yangi ikkita sfera yaratib berdi. W ni bosaman, bu obligatoriy. W ni bosgandan keyin sferani ushlab turib, o'ngga tortamiz. Ko'rib turganingizdek, mana bizda mana shunday tarzda shakl hosil bo'ldi. Endi davom etamiz. X ni o'chiraman. Draw mode'ga Q tugmasi yordamida qaytib olaman. Tizib tortaman. W ni bosib, buni tepaga tortib qo'yamiz. X tugmasini yana yoqaman va yana xuddi shu tarzda buni tak nastroyka qo'yishimiz kerak. W ni bosib, to'g'ri X menga kerak emas hozir prinsipi. Simetriya kerak, lekin draw mode'dan chiqdim. Agar ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, mana bu sferadan bu sferagacha bo'layotgan masofani ichida suyeklar mavjud. Mana bunaqangi tarzda suyekni ko'rsak bo'ladi. Bu suyeklarning vazifasi shaklini o'zgartirmagan holatda uni joyini o'zgartirish imkonini yaratib beradi. Xo'p. Endi Y tugmasini bosaman. Bu scale ga javob beruvchi funksiya kattalashtiraman. Mana joylashtiraman. Q yordamida yana tizib olamiz. Mana bu holat xato hisoblanadi. Ya'ni sferaning ichini ko'rib turgan bo'lsangiz, bu xato bo'ladi. Shuning uchun sferani bu qaysi holatda yuz beradi? Qachonki sfera bir-biriga juda ham yaqin kelgan bo'lsa. Bir-biridan shuning uchun uzoqlashtirish kerak uni. Y ni bosaman, kichaytirib. Mana shunaqangi tarzda bir shakl yasab olamiz. Hozir biz byust qismini deganimda faqat yelkagacha bo'lgan qismini nazarda tutdim, ya'ni yelkagacha bo'lgan joyini hisob ko'ramiz personajni. Misol uchun joylashtirib bo'ldik, endi nima qilsak bo'ladi? A tugmasi yordamida biz buni mana bunaqangi tarzda poligon holatiga keltirib olsak bo'ladi, lekin bu hali poligon emas. Buni biz make body meshlarida yordamida poligonga aylantiramiz. Ya'ni endi biz sculpting qilsak bo'ladi, uni o'zgartirsak. A ni bossak o'zgarmayapti. Mana shundan bilsangiz bo'ladi. Agar siz Z-sferaga qaytib, uni sculpting qilsangiz bo'ladi, lekin A ni bosganingizda bu yana joyiga qaytib qoladi. Ya'ni sizlar sculpting qilganingizda yo'qolib ketishi mumkin. Shuning uchun obligatoriy A ni bosgandan keyin make body meshlarida qilib qo'yish esingizdan chiqmasin. Endi davom etamiz. Bizaga nima kerak? Biz buni sculpting qilish boshlaymiz. Ya'ni ko'rib turganingizdek, buni afzalli tomoni biz oldindan nima shakl bo'layotgan, nima shaklga kirayotganini bilsak bo'ladi. Ya'ni siluetini ko'rib tursak bo'ladi modelimizni. Va shu bilan birga Shift F tugmasini bosadigan bo'lsak, mana har bitta qismini alohida poligruppaga ajratib beradi. Ya'ni biz uni yordamida imenda qo'l barmoqlarini yasayotgan paytlarimizda shu joyda bu juda ham qo'l keladi, chunki bizda har bitta barmoqni ishlashda alohida ishlasak bo'ladi. Ctrl Shift yordamida mishkani chap tugmasi bilan ustiga bosib, bittasini bekitib, qolganini ko'rsataman. Eslatib o'taman. Xo'p, endi Shift F o'chiramiz va sculpting jarayonini boshlashdan avval matcap gray holatiga o'tkazib olaman. Hozir bizda konkretni bitta miyamda kalla yo'q, qanaqadir yasashga, lekin prosta ijod qilib ko'ramiz. Poligon hozir juda ham ko'p ko'rib turganingizdek, mana tusimiz sal kamroq ishlayapti. Mana sekinroq. Buning uchun biz geometriyadan
Mana bizning asl modelimiz, ko'rdingiz ham, adashib ketsangiz mana shu yerdan bilsangiz bo'ladi. Geometriyada mana juda ham kam tugmalar yoqiladi. Agar bu polimesh bo'lmagan bo'lsa hali. Agarda bu polimesh bo'lgan bo'lsa, bizda juda ham ko'p funksiyalar yo'q bo'ladi shu paytda o'zida. Ziremash bitta so'rama. Shubha mana mana shu shakl ushlab turgan holatda, lekin poligonni kamaytirib berish uchun. Chunki bizga bunchalik ko'p poligon shart emas hozircha. 9000 tg bemalol yetadi. Maskani tanlab kontrol yordamida maskani bajaraman. Bu etapda sizlar nima deydi? Sal qiyinchilik his qilishingiz mumkin, chunki anatomik etap bo'lgani uchun, ya'ni odam qismiga to'xtalayotganimiz uchun. Lekin harakatdan to'xtamaslik kerak. Ya'ni bu juda ham ko'rinishidan ko'ra qiyin emas. Boshlanishida hamisha shakllanishni ishlayotganimizda o'zim move brush bilan ishlaymiz, ya'ni BMP brushi. Bu brush yordamida biz shakllarni xohlaganimizcha to'g'rilab olsak bo'ladi va smooth albatta. Shuning uchun ham boshida low poly ishlatishga maslahat beraman hamisha. Faqatgina bazaviy ko'rinishlarni keltira olaman, muskulaturasini unaqa jiddiy detalni berilmaymiz hozircha. Agar kimdir ichida albatta butun tanani yasab ko'rmoqchi bo'lsa, marhamat, lekin qiyinchilik bo'lishi aniq va tana o'ylaganingizdek chiqmasligi mumkin. Bu narsadan cho'chimanglar, vaqt o'tib bu narsa albatta qo'lingizdan kelishni boshlaydi. Faqatgina amaliyot va to'xtamasdan amaliyot kerak xolos. Bu yerga qismlar. Xo'p, endi tepadan bitta ko'rinishga qaraymiz. Alt yordamida bosib turib, mishkani chap tugmasi yordamida bosib, o'ngga chapga qilsangiz, o'zini yo'nalishi bo'yicha ish beradi bu. Ya'ni biz agar bunaqa tortadigan bo'lsak, pastga tortilib ketadi, ko'rasizlar. Tekis tortsak ham o'rtaga ketib qoladi. Shuning uchun men hamisha alt bilan mishkani chap tugmasini bosib turib, o'ngga chapga qilsam, mana shunaqa ketasiz, o'zini yo'nalishi bo'yicha tortilib beradi. Move brushda ishlaydi bu funksiya faqat. Faqat standart men odamni kallasi desagan bo'ladi. Unaqangi joyi qanaqadir ajoyib sumo holatga olib kelish shart emas. Yoki ideal bo'lish shart emas boshlanishiga. Hamma tomonlama tekshirishga harakat qilinglar. Kesayotgan byustidanning sababi odam bitta tomondan yasab qo'ysangiz, ikkinchi tomondan juda ham xunuq holatga kelishi mumkin. Shakl ishlab bo'lgandan keyin sculptingga qaytsangiz bo'ladi, ya'ni clay build up brushga. Detalizatsiyaga shoshmagan edim ma'qul, hamisha aytganimdek, chunki detalizatsiya bu oxirida o'sha to'g'ri yasalgan fundament ustiga chiroy qo'shib beradi, ha, uy desagan bo'ladi. Fundament to'g'ri yasalmagan bo'lsa, detalizatsiya ancha qilmaydi, u quriydi. Shoshmasdan albatta bunga vaqt ajratish kerak. Kuniga 2-3 soat menimcha kamlik qiladi, shuning uchun harakat qilinglar, 3-4 soatgacha vaqt ajratishga harakat. Hop, poligon bizga yetmayapti, lekin biz dynamic o'zini ishlatib turamiz hozircha, resolution'ni kamaytirib. 12000 ta bo'pti, juda ham kamayib ketdi. 41000 ta yetib ortadi shu hozircha.
Eset otaman dersimiz 30 dakikaya mülcanlengen. Şunu için ben tez işleyemem. Lekin sıra albette dersi bir neçen vakti kayta kayta koşuyla mümkün. Tabi keriş oluşu için. Mənim tezlikim gel. Agar da savollar tug'ilsa, albatta eslatib o'taman, Telegram bot yoki da o'zimga bilganda Instagramga, Telegramga yozishingiz mumkin. Imkon qadar javob berishga harakat qilaman, ko'rishim bilan. Nojavob cho'zilib ketsa, bilinglarki, savol beruvchilar soni juda ham ko'p. Aslida o'zi odamning yuzida muskulatura juda ham ko'p desak ham bo'ladi. Ya'ni chim odam tanasiga nisbatan ham yuzida muskul tizimlari va umumiy mimikaga moslashtirilgan sistema desak ham bo'ladi, organlar sistemasi bu juda ham zich joylashgan, lekin biz faqatgina asosiylarini chiqaramiz. Ya'ni tashqarida ko'ringan muskulaturani ko'rsatishga harakat qilamiz bu yerda hozirgi holatda. Ya'ni 100% odamni ichki tomirlargacha tuzish shart emas. Bu narsa o'z aslida kerak emas. Qachon kerak bo'ladi? Qachon kesada, agar qanaqadir productionda shunaqa talab qo'yilsa, lekin unda o'sha aloqada izlanish kerak unga konkretni, chunki bittada odamni to'liq tizim, tomir tizimlargacha yasash bu juda ham qiyin bo'ladi. Ha, bu qora bo'lib qolganiga ahamiyat bermanglar. V tugmasini bossanglar yoki switch color. O'sha o'zgarib qoladi ranglari. Chap tomonda ahamiyat beringlar nima brush ishlatayotganimga. Quloqni uzunligi odatda qanaqa o'lchasa bo'ladi, shuni aytib keta qolay. Qosh tugashi qismidan burunni tugashigacha, ya'ni bu yoqdan bu yoqgacha. Shu quloqni uzunligini hisoblasa bo'ladi shu yerda. Istasangiz bitta o'zingizda o'lchab ko'rishingiz mumkin. Odatda hammada bir xil shunaqa to'g'ri keladi. Hozircha shakl buzilib ketishiga ahamiyat bermaydi, chunki biz muhimi bazaviy ko'rinishini ushlab olishimiz kerak. Detalizatsiyaga berilib ketish kerak emas. O'zi aslida kallaning yasalishi alohida etaplari bor. Bu etaplarga lekin hozir to'xtamayman, chunki sizlarda boshlang'ich bo'lgani uchun miyalarni chalg'itish niyatim yo'q. Bizga hozir bazaviy etapda desak ham bo'ladi, ya'ni eng boshlang'ich chernovoy varianti kallani. Uni yasalish etaplariga qarab yasasanglar, albatta sizda ishiga o'xshaydi. Nima muhimi o'sha etapni his qilish kerak, ya'ni qaysi etapdaligini pastayni bilib turishingiz va anglab turishingiz kerak bo'ladi. Odamni kallasini yasayotganingizda hamma tomonlama ahamiyat beringlar. Pastdan, tepadan, yondan, o'ndan, chapdan, qatdan bo'lishini qat'iyinizlar. Hamma tomonlama ishlab berilishi kerak bu ishingizga. Yaxshiroq chiqishi uchun. Ideal chiqmaydi albatta, lekin nisbatan yaxshi chiqishi mumkin. Keyin bilsanglar, agar tomonda, ya'ni bo'yin qismida bizda shunaqanga qaraqa tushuntirsam, muskul bor, muskul. Ko'rinib turgan muskul. Buni uncha odam ahamiyat bermasligi mumkin, lekin bu muskul aslida bizda asosiy bo'yinning burilishiga javob beruvchi muskullardan bittasi. Quloqni orqa qismidan kelib turib, shunaqanga tarzida u mana o'rta qismga ulanadi. O'rtasida mana bitta chuqurcha mavjud. Ko'p turganingizda agarda sizlar shunaqangi tarzda anatomik jihatlariga e'tibor bermasangiz, sizda ishingizda o'xshamasligi mumkin. Ya'ni har bitta a'zo, yasayotgan a'zoyingiz o'zini o'rnida bo'lishi kerak. Shundagina ishingizni yaxshi desa bo'ladi. Ya'ni odamning ko'ziga yoqadi bu. Agar sizga nimadir kamchilik bo'layotganini bilsangiz,
ekan nimaligini bilamiz edi. Maslahatim muskul tizimlarini ko'p chiqdi. Chunki ko'pchilik personajda fundamentda o'zidan xato qilish boshlaydi, ya'ni proporsiya, bu shakllarni bir-biriga bo'lgan nisbatlari. Katta kichikligi, ularni joylashuvi, ya'ni shu muskulaturaga o'tamiz uchun. Shunga o'xshash kamchilikdi. Avvalambor muhim jihat bu proporsiya, ya'ni shakllarni bir-biriga nisbatan uyg'unligi, katta kichikligi va ularni joylashuvi. Hamma narsa o'z o'rnida bo'lishi kerak. Keyin ularni shu joylashuvlarni qilib olganidan keyin ularni ustidan ishlab chiqish kerak, ya'ni muskullarni qanaqangi tarzda tizilishiga ham bog'liq. Misol uchun, menda muskul tizimida mana bu yelka qismida bunaqangi tarzda tizadigan bo'lsam, bu to'g'ri, lekin kimdir bunaqangi tarzda tizib tashlaydi, bu noto'g'riroq bo'ladi, chunki muskul bab o'zining liniyasi bo'yicha yurish kerak. Uning uchun men sizlarga albatta adabiyotni tavsiya qilaman, ko'rish ko'proq rasm va ko'proq zanishlarni tavsiya qilaman. Istovchilar uchun alohida adabiyotni tashab berishim mumkin. Men avvalambor ogohlantirib o'taman, ular kattalar uchun desagan bo'ladi. Ya'ni agarda sizlar u narsani serioz o'rganishyapti bo'lmasangiz, bu yo'nalishni bu adabiyotlar sizlarga zarar bo'lmaydi. Agar yo'nalishni qat'iy an o'rganaman, shu yo'nalish bo'yicha ketaman degan bo'lsangiz, albatta sizlarga bu muhim must have bo'ladi. Adabiyot ko'rish va o'rganish, izlanish ham. Buqoq qismimizni tizib olamiz. Uni juda ham ko'p chiqarib olish kerak emas, erkaklarda bu qism unchalik ham bilinmaydi. Sakin nomiga tizib qo'yamiz. Ahmed Berede kalla kattaligi g'alati qilib turibdi hozir. Bu o'sha muhim jihatdan biri, esdan chiqarganmiz, proporsiya va joylashuv. Tanaga nisbatan kallani kattaligi va uni joylashuvi. O'ylaymanki, shunaqangi tarzda tushuntirishim hammaga tushunarli bo'ladi mazmun jihatidan. Agar tushunmayotgan bo'lsangiz, qiyinchilik sezsangiz, albatta menga yozinglar, aloqada bo'laman. Imkon qadar. Va keyin bizda shunaqangi muskul bor, trapetsiya deb nomlanuvchi muskul. Uni mana mana shu yerda ko'rishimiz mumkin. Shunaqangi tarzda yelkaning o'rtasiga ulanadigan qismi muskullar. Ko'p bodibildlarda shu narsa chiqib turadi shu yonida. Bu anatomik dars emas, sizlarga eslatib o'taman. Bu faqatgina bazaviy tushunchasi xolos, ya'ni men sizlarga o'zim bilganim uchun turibman. Undan ortiq emas, kam emas. Чтобы сөйледе инкон қатар, мана маша адам анатомиясида қийинчилик камроқ бўлиши учун. Лекин албатта қийинчилик бўлади, но инкон қатар камроқ бўлиши учун. Диода ўртада чуқурча мавжуд. Диода трапеция уланиши қисми. Мускулатураны ҳаммасини номини билмайман, фақатгина кераклиларини эслаб қўйганман холос. Ҳазир шуни кўпайтирамиз, динамикасини оширамиз ва давом этамиз. Odam qismi o'zi umuman bu dars ko'pchiligiga qiyin botishi mumkin, chunki o'zi umuman odamga o'tishdan oldin просто ijod qilib ko'rish kerak, zibrash ichida imkon qadar ko'proq amaliyot va shundan keyin odam qismiga o'tsangiz bo'ladi. Suzishni o'rganmoqchi bo'lsangiz, albatta suvga tushish kerak. Shu xolos. Eslatib o'taman, agar dars cho'zilib ketadigan bo'lsa, uni bir nechta qismga bo'lib qo'yaman. Lekin 30 daqiqadan oshmaydi, xudo xolisa. Vaqtingizni chegaralash uchun, ya'ni imkon qadar saqlash uchun.
mobrashga o'tamiz va darsga davom ettiramiz. Ko'zni yasayotganingizda mana shu joyda ahamiyat beringlar. Ko'zni ko'pchilik yasagani просто скульптинг qiladi, ustidan yuboradi, shu bilan tugadi, to'xtaydi shu joyda. Lekin ko'zni shakliga e'tibor berilmaydi, buni ham o'rta qismiga. Bu kirgan bo'ladi, buni ham burunlaridan nisbatan kirilgan. Chuqurlik bo'ladi ko'zda, o'sha joyga e'tibor berish kerak. Shakliga yonidan, oldidan shakliga to'g'rilash kerak. Albatta boshlanishda juda ham xunuk bo'ladi, buni tan olish kerak. Lekin bu degani yomon ketasiz degani emas. Sumiz berib yoramiz va shaklni to'g'rilashga davom ettiramiz. Istasangiz shu joyda bitta alohida primitiv olsangiz bo'ladi. Aynan primitivlar B I ni bossangiz, mana chiqib keladi T B I T. Bitta sferani tanlab bosib turib ustiga shunday qilib tortib chiqarsak bo'ladi. Shift bosib tursangiz sfera tekis bo'lib chiqadi. Endi kimdadir shunaqa holat bo'lishi mumkin, chiqarib yana qaytarmoqchi bo'lsa ham naqa bo'ladi. Bu odatiy holat. Shuning uchun bittada yaxshi chiqarish kerak. Kerakli shaklda. Yoki keyin chiqarib olib sfera qilib qo'ysangiz bo'ladi shunaqa tarzda. Joylashuvni to'g'rilaymiz. Subtool'na split masked points. Yani alohida qo'yamiz. Ctrl D yordamida divide beramiz. Aytgan şey aytibdi, biz divide buni ham bu modelda ishlamadik. Agar divide bo'lsa, sizlarda ishlamaydi aynan brush. Shuning uchun divide berish kerak emas hozir. Maska qo'yaman, Ctrl'ni bostirib, mana shunaqangi tarzda. Ahamiyat beringlar, birinchi maska qo'yishdan oldin W ni bosaman, ya'ni gizmoni chaqirib olib, keyin Ctrl'ni bosib, model üstüge mişkanın çap tugmasını da basıp tortu olmalı. Eğer siz de şuna gizmonu basıp olmasaydı, siz de maske anlık oddi tızadı. Ko'zni past qismidan, ya'ni tepa qovoq qismini shaklini past qismidan qarab turib, sferani shakliga moslash kerak. Maqsad shu. To'y sferani chiqarib olishdan uni yordamchi sifatida ishlatish. Endi juda ham sizga ko'z o'p qoldi, undan hushqa o'tira olmaymiz. O'zi bu ko'zni razmerini qayerdan hisoblasa bo'ladi degan savol bo'lishi mumkin sizda. Bu juda oddiy. Ko'zni razmerini uni bitta qismidan o'zini hisoblasa bo'ladi, ya'ni bitta ko'z umuman kalla uzunligida 3 ta bo'lish kerak, ya'ni 3 ta sig'ish kerak, ham o'rtada bitta ko'z yana sig'ish kerak. Shuni yordamida ko'zni razmerini ushlab olsangiz bo'ladi. Endi tepa kattaligini o'sha o'zingizga qarab qo'yaverasiz, ko'zni shakliga qarab. Endi ko'z atroflariga ishlab beramiz. Любой ish boshida xunuk bo'ladi va даже qanaqadir qo'rqinchli ham bo'lishi mumkin, sizni ana ruhiyatingizni tushirib yuboradigan tarzda. No, bu boshlanish edi. Boshlang'ich edi, bunga tayyor turish kerak xolos. Skulptor o'zasida ishi xunuk bir qopoq aytganda toshdan deymizmi yoki bir loydan deymizmi chiroyli bir shaklli obyektni yasash. Shuning uchun ZBrush juda ham ko'pchilikka yoqishi mumkin. Yoki yoqmasa ham mumkin, bu holatdan bo'ladi. Qiziqarli holatga kelib qoldi. Buning sababi oddiy. Shakl qismi orqaga kirib ketdi. Sferani sal tashqariga olib kelamiz.
va davom etamiz. Lab qismida ayniqsa qiyin bo'ladi ko'pchiligiga, chunki labida ko'p studentlarim qiynalardi haqiqatan. Nimaga? Chunki labni yasash juda ham qiyin. Yoda model ustiga model turibdi, bir-biriga juda ham yaqin bo'ladi. U narsani tabiiy qilib o'xshatish aslida qiyin bo'lishi mumkin boshlanishga. No, lekin bitta o'rganganingizdan keyin уже qiyin bo'lmaydi unchalik. Prosta men qo'yotgan ishga ahamiyat beringlar, qattan nimani tizayotganimga va qattan boshlab qatta davom ettirayotganimga. Xo'p, bizda lav uchun alohida ko'p poligon kerak bo'ladi. Shuning uchun biz shuni oshiraman. Endi W ni bosib gizmoni chaqiraman va control ni bosib mishkani chap tugmasida ustidan mundoq borsam, menga lavni o'rtadan bo'lib beradi. Va endi shaklini olib kelaman. Invert qilib maskani to'g'rilab chiqamiz labini. Lav qismida o'z odamda odatda qanaqa bo'ladi? Ko'proq afroamerikanistlarda, ya'ni qora tanli insonlarda ko'proq mana shu past qismi labi oldiroq chiqqan bo'ladi. Endi yevropeyoidni odamlarda, misol uchun, ili mongoloidni misol bizlar kabi. Ularda teba qismi labini, teba qismi ko'proq oldiroqga chiqadi. Va labini kattaligi ham juda ham katta qolmaydi, chunki botoksga aylanib ketishi mumkin. Imkon qadar o'zi boshida tizib olganingizda ham yaxshi bo'lardi, ya'ni mana shaklini qattan qatgacha davom etishini o'zingiz uchun prosta. Shtobi shu chegaradan chiqib ketmaslik uchun. Bu yerda ham xuddi shu holat, ya'ni tizib olamiz chegarani va shu chegaradan chiqib ketmaymiz. Va lapni endi sal mu brushda korrektirovka qilamiz. Juda ham katta lab va qanaqadir noodatiy holatga keldi. Na bu jarayon xolos. Endi mana mana shu qiyinchilikdan sizlarda уже fikr holati chiqib chiqishi mumkinki, shu odamning tanasida undan-da qiyin bo'ladi. Albatta xuddi shunday. Ya'ni odamning tanasi ham yuz kabi qiyinchilikka, o'ziga yarasha qiyinchilikka ega. Lekin imkonsiz degan narsa emas. Ya'ni harakat qilsa albatta u ham o'xshaydi. Muhimi to'xtamaslik va faqat olg'a. Ko'payib ketgan joylarini prosta kamaytirishga harakat qilingda, uni juda ham oshiravermasdan. Nomiga. Tushunaman, mishkada bu qiyin bo'lishi mumkin, lekin o'zim ham mishkada ishlaganman, shuning uchun imkoni bor. Juda, nima deydi, ba'zi bir insonlar o'ylaydigan chariq qiyin emas.